Man yana Arab Fashion, ya'ni Sev Platok do'koniga yana keldim. Kechagina kelgan edim, chunki do'konga Versace 1969 brendidan zo'r zo'r yengilliklar kelibdi. Ustimdagi poncho sharfi, qaranglar, maza qilib ustinglarga yopib ham bo'ladi, boshinglardan boshlab o'rab yopsanglar ham bo'ladi va ikkala tarafini ham o'rashinglar mumkin. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqa sovuq kunlarda shap ustinglarda yopasizlarda, ayniqsa ruldagi ayollarimiz haydab ketaverasiz, xuddi пальтошка ni kiygandek bo'ladi. Yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qilaman. Qaranglar, o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Hozirgi havoga judayam zo'r. Har xil расцветка lari bor и mana bunaqa пушистый roqlari ham bor, ангорка lari ham bor. Shunaqa chiroyli расцветка lari kelgan, вообще xillari ko'plari. Mana bu yoqda ham taxlanib turishini ko'rsanglar bo'ladi. Onajonlarimiz uchun ham европейский рисунка lilari ham, mana, ko'rsanglar bo'ladi. Mana bunaqalari вообще zo'r, shunaqa katta. Qizajonlar, mana buni qaranglar, anavi jemferlarni matosidan qilingan.